O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yilligi munosabati bilan yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Jizzax viloyati boshqarmasida faoliyat olib borayotgan bir qator xodimlarni taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. Dastlabki lavha shu haqda. Mustaqillik oliy ne'mat. Joriy yil esa mustaqillikka erishganimizning 30 yillik to'yini keyin nishonlamoqdamiz. Jumladan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan mustaqillikning 30 yilligi munosabati bilan ko'plab soha xodimlari ko'krak nishonlari bilan taqdirlandilar. Ana shunday taqdirlash marosimi Jizzax viloyati musiqali drama teatrida tantanali ravishda bo'lib o'tdi. Dastlab tadbirda so'z olganlar hozirgi kunda jamiyatimizda prezidentimiz tomonidan o'z kasbining fidoilariga qaratilayotgan e'tibor jamiyatimizning tinch va osuda ekanligi. Bunday yurt albatta to'ylar va mana shunday rag'batlar yarashadi deya ta'kidlab o'tdilar. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Jizzax viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchilarining 12 nafar xodimlariga hamda Jizzax viloyati qo'riqlash boshqarmasining 11 nafar xodimlariga ko'krak nishonlari tantanali ravishda taqildi. Kamtarona xizmatlarimni inobatga olib, bosh qo'mondonimiz tomonidan menga buyuk bir mukofot taqdim etildi. Bu mukofotdan juda xursandman. Shunchalik meni kamtarona xizmatimni inobatga olib, shunchalik taqdirlagan ekan, bosh qo'mondonimizga chuqur minnatdorchilik bildiraman. Bu mukofot nafaqat men uchun, balki butun shaxs tarkib uchun berilgan mukofot deb hisoblayman. Bu mukofot menga kelgusi xizmatlarimda bir shijoat, kuch, quvvat bag'ishlaydi. Jumladan O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'mondonining shaxsiy tarkibni rag'batlantirish bo'yicha buyrug'i bilan Milliy gvardiya Jizzax viloyati bo'yicha boshqarmasi harbiy xizmatchilarining ham bir nafariga 3-chi darajali namunali xizmatchilar uchun ko'krak nishoni, bir nafariga esa Milliy gvardiya ma'naviyat alochisi ko'krak nishoni hamda Milliy gvardiya qo'mondonining faxriy yorlig'i bilan 3 nafar xodimlar taqdirlanishdi. Shuningdek 10 nafar xodimlarga O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Jizzax viloyati bo'yicha boshqarmasi boshlig'ining faxriy yorlig'i va bir qator fidoi xodimlarga qimmatbaho sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. Ko'tarinki ruhda davom etgan bayram tadbiri shahrimiz san'atkorlari tomonidan kuylangan kuy qo'shiqlar bilan davom etib, yig'ilganlarga bayram shukuhini baxsh etdi.